O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 19 aprel kuni Uzbekistan Airways hamda Uzbekistan Airports aksiyadorlik jamiyatlarini transformatsiya qilish chora-tadbirlari taqdimoti bilan tanishdi. 19 aprel kuni davlatimiz rahbarining ichki ishlar organlari uchun professional kadrlarni tayyorlashning sifat jihatidan yangi tizimini joriy etish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi hamda jamoat xavfsizligini ta'minlash sohasida professional kadrlarni tayyorlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlari e'lon qilindi. Prezidentimiz shu haftada yoshlarning tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash va bandligiga ko'maklashish, ularni ijtimoiy himoya qilish hamda bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmon hamda yoshlar sanoat va tadbirkorlik zonalari faoliyatini tashkil etish hamda tadbirkorlikka oid yoshlar tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. 20 aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining xotira va qadrlash kuniga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori, shuningdek, 2-chi jahon urushi qatnashchilarini rag'batlantirish to'g'risidagi farmoni e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti 21 aprel kuni tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash tizimini takomillashtirish, ishbilarmonlik muhitini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladi. 22 aprel kuni davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev raisligida hududlarda xizmat ko'rsatish sohasi yo'nalishlarini rivojlantirish bo'yicha ustuvor vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. 23 aprel kuni Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizga yangi tayinlangan Bangladesh Xalq Respublikasi, Chexiya Respublikasi, Misr Arab Respublikasi, Iordaniya Hoshimiylar podshohligi, Turkiya Respublikasi, Rossiya Federatsiyasi elchilaridan va Yevropa Ittifoqi delegatsiyasi rahbaridan ishonch yorliqlarini qabul qilib oldi. 23 aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizdagi diplomatik missiyasini yakunlayotgan Tojikiston Respublikasining favqulodda va muxtor elchisi Sodiq Imomiyni qabul qildi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev 23 aprel kuni poytaxtimizda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, yangi sanoat korxonalari faoliyati hamda aholining hayoti bilan tanishdi, nuroniylar va jamoatchilik vakillari bilan muloqot qildi.